Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Men Toshkentda mana shu Zulfiya opanikida yashab turibman. Hozirgi kunda do'stlar, kvartira chiqmayapti. Bu opamiz, doktor opa, Zulfiya opa hijamachilar, shunaqa misrskiy zo'r hijamalar qilar ekanlar. Endi menga foydasi tegdi. O'shaning uchun sizlarga aytyapman. Mana opa, aytingchi qanaqa? Shanba, yakshanba, salom. Assalomu alaykum. Aytaveraman, kameraga gapirishni bilmayman. Shanba, yakshanba kuni oilaviy borib, kimdir uyiga chaqirsa, ish kunlaridan tashqari shanba, yakshanba kuni borib, oilaviy hijoma qilar ekanlar. Butun badanga qilar ekansiz, opa? Bitta boshga yo boshqa narsaga emas, butun badanga qayer og'risa, o'sha yerga borib hijoma qilib kelar ekanlar. Shanba, yakshanba kuni telefon nomerlarini qo'yaman. Opani juda ham zo'r opa ekanlar. Mana beminnat meni olib o'tiribdilar kvartira topgunimcha. Aloqaga chiqaverasizlar, zakazlari bor, har shanba, yakshanba oldindan telefon qilib aytib qo'yasizlar, borib oilaviy hijoma nomeringizni qo'yamiz, borib oilaviy hijoma qilib keladilar. Qo'llari yengil ekan, hammaga rahmat.